Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kuzatuvchilari. Elektroskuter, elektromuravey запчасть lari keldi, benzinli вилка lar keldi. Aka ukalar, kimga kerak bo'lsa, ko'pchilik so'rovdi, benzinli muraveylarga ham вилка olib keling, российский иж nimalarga, mototsikllarga ham вилка olib keling deganiga, mana вилка larimiz keldi. Kimga вилка lar kerak bo'lsa, bemalol telefon qilib kelishinglar mumkin. Manzilimiz Toshkent shahar, Arqbuloq bozori. Telefon raqami pastda qoldiramiz, bemalol telefon qilib narx navoni bilishinglar mumkin. Keyingi yangiliklarimiz: diskalari turidan keldi. Kimga qanaqa diska kerak bo'lsa, bemalol kelib olib ketishinglar mumkin. 2000 vatli diska motorlarimiz ham keldi. Mana shu 2000 vat. Kimga kerak bo'lsa, bemalol telefon qilinglar. Bular komplekt, komplekti 900 ming so'mdan, mingli motor miya, mingli diskalarimiz. Kaskalar kelgan. Доставка xizmatida yuradigan aka ukalarga 50 litr, 45 litrli idishlar kelgan. Xo'p, kelgan yangiliklar: yana 20li akkumulyatorlarimiz keldi и veloskuter akkumulyatorlari keldi. 60, 68, 78 hamda 32 akkumulyatorlarimiz ham kelgan. Kimga оптом ga kerak bo'lsa, bemalol telefon qilib bog'lanishinglar mumkin. Yana qaytarib o'taman, manzilimiz Toshkent shahar, Arqbuloq bozori. Tepada turli tuman ballonlarimiz bor. Kimga qanaqa ballon kerak bo'lsa, bemalol telefon qilib so'rab olishlari mumkin. Miya, zaryadkalar, gaz ruchkalar deysizlarmi, orqa stop, oldi поворотник lar, пылесос lar kimga kerak bo'lsa, задний мост beshtali, to'rttali, hammasidan keldi. Elektr muraveylar uchun вилка larimiz katta teshikli, kichkina teshik, uzunidan, kaltasidan turlari bor. Veloskuter, skuter akalarimizga вилка si ham keldi. Kimda qanaqa savol bo'lsa, bemalol telefon qilib gaplashsangiz bo'laveradi. Telefon raqamimizni pastda qoldiramiz, bemalol telefon qilaveringlar. Xunjay mototsikllarga, benzinliklarga запчасть larimiz ham bor. Seli motor olaman degan aka ukalarimizga seli motorlarimiz ham bor, 200 kubli, ham benzinli.